qanday yuzaga keldi bu markaz? Bu markazni o'zini missiyasi bor. O'zbekistonda hozirgi kunda masalan mani o'g'lim maxsus maktabni bitirar yillarida men uchun savol bo'lgan, ona sifatida bu yog'iga nima bo'ladi, bu yog'iga qayerga boramiz, qayerda o'qiymiz, qayerda ishlaymiz, kelajagi qanaqa bo'lar ekan deb. Xalqaro nogironlik sohasida 20 yildan beri ishlayman. Farzandim Rustam tug'ilgandan keyin o'zim izlanishni boshladim. Bu farzandimni qandoq qilsam oyoqqa qo'ya olaman, nima qilsam jamiyatning to'laqonli a'zosi bo'ladi. Ko'p izlanishlar olib bordim va o'zimga o'xshagan ota-onalarni qidirishni boshladim. Mutaxassislarni qidirishni boshladim. Endi u paytda mutaxassislar bolang katta natijalarga erisha olmaydi, uyda o'tiradi, ismini aytib chaqirsang seni tanimasligi mumkin, oilani bo'ynidagi bir yuk degan narsalarni eshitganman mutaxassislardan. 2012-yilda bolalar markazini ochganman va shu bolalar markazi qoshida juda ham ko'plab ota-onalarni birlashtirganmiz. Qaysi davlatga borgan bo'lsam, shu davlatda qidirib topib, ko'rib, o'rganib kelishga harakat qildim. Misol uchun Yaponiyada shu o'zimiznikiga o'xshagan ustaxonaga borganman. Juda ham qiziqarli tajriba bor ekan. Qariyalar va aqliy nogironligi bo'lgan bolalar bilan birgalikda shu chiroyli bir narsalarni ishlab chiqishayotgan ekan. Undan tashqari Belgiyaga borganimda, Belgiyada bir premialniy restoranda ishlashayotganini ko'rganman. Va Turkiyada Tabassum degan kafesiga borganimda juda ham menga yoqqan ularni ishlashi, ularni o'sha odamlar bilan muloqoti. Shunda o'zimga aytganman, O'zbekistonda ham Tabassum bo'lishi kerak ekan deb. O'quv ishlarining bir qismi art terapiya. Aynan kulolchilik, aynan shu sham sovunlar yasash bo'yicha art terapiya darsi sifatida kiritganmiz. Bunda juda ham katta hissa qo'shadigan odamlar bu komanda. Bizning komandamiz, ustalarimiz, koordinatorimiz. Bizning asosiy maqsadimiz bolalarimiz ishlab chiqqan qo'l mehnati narsalarimizni achinish yoki bo'lmasam shu nogironligi bo'lgan bolalar yasagani uchun emas, aynan bozorda o'ziga yarasha raqobatdosh sifatli bo'lishiniga intilib shu narsani xalqqa yetkazish va eng katta maqsadimiz bu bolalar ishlab mehnat qilib jamiyatga foyda keltirishi yoki bo'lmasam o'zini oilasiga foyda keltirishi mumkinlik stereotipini buzish va shu narsani targ'ib qilish. Hamma bolalarimiz maktabni bitirgan. Masalan, o'zim o'g'lim kollejni ham bitirgan. Lekin o'sha maktabdan keyingi yo'l biz uchun mavhum edi. Ko'p mahal ota-onalarga shunaqa savol beraman-da, bolangiz 5 yildan keyin qayerda ko'ryapsiz, 15 yildan keyin qayerda ko'ryapsiz degan savolga ota-onalar ba'zida javob berisha olmaydi. Ustaxona ochilayotganda men boya aytib o'tganimdek 1,5 mingdan oshiq ota-onalar armiyasi orqamda turgan bo'lsa ham, nima uchundir davlat hamma narsani qilib berish kerak, hamma narsa tekin bo'lishi kerak yoki hamma narsani kimdir qilish kerak degan pozitsiya yo'q emas. Bu farzand boshqa bir oila a'zolaringiz, boshqa farzandlaringiz kabi bitta farzand. Buni ham oilada o'zini o'rni, bunga ajratilgan byudjeti, bunga ajratilgan bir e'tibor bo'lishi kerak deb hisoblayman. Shu bilan birga davlat tomonidan tizimlashtirilgan yordam ham bo'lishi kerak deb hisoblayman. Muammolarni muhokama qilganimizda bolamizga sport yo'q, bolamizga ish yo'q, bolamizni deyli olib boradigan joy yo'q deb aytiladi, lekin mana ochildik, kelinglar, bir 20 ta bola olishga tayyormiz deganda millionta bahona bo'ldi. Bu boshimizdan o'tgan yili kelib ketish krujok sifatida emas, biz bu narsani, bu joyi to'laqonli ustaxona inklyuziv qilishga harakat qilyapmiz. Tashqaridan odamlar kelib shu bolalarimiz bilan master klasslar birga o'tkazsin, hammaga ochiq bo'lgan joy bo'lishini biz xohlardik, istab qolardik. Moliyalashtirish hozir qaysi manbalardan bo'lyapti? Komandani ushlab turish, komandani moliyaviy tarafdan rag'batlantirish, arendasi, kommunalkalarini to'lash uchun mablag' kerak albatta. Birinchi bo'lib UNICEF, O'zbekistondagi UNICEF
tashkiloti bizani loyihamizni qo'llab-quvvatlagan holda ma'lum bir 3 oylik grant oldik o'tgan yili. Shu grant doirasida yaxshi bir komandani yig'ishga muvaffaq bo'ldik. 3 oy tugagandir endi. 3 oy tugadi. 3 oydan keyin nima qilamiz degan menda xavotir bo'ldi. Dalshi nima qilamiz? Ishlab chiqayotgan mahsulotlarimiz o'zini hali qoplash darajasida emas. Uni sotuvini harakat qilyapmiz. Biza imkon qadar daromad olib keladigan, bolalarimizni uyiga maosh olib boradigan bir holatga keltirish niyatimiz bor. Mana Ijtimoiy himoya milliy agentligi tomonidan shunaqa joy ochgan ekansiz, shunaqa joy bor ekan deb qiziqish bildirishyapti. Bolalarda qanday o'zgarish, ota-onalar nima e'tirof qilyapti, nima deyapti? Ota-onalar bilan suhbatlashganimizda bolalardagi o'zgarish juda ham katta. Nima uchun? Mana masalan, loy bilan ishlash bolani aqliy kognitiv qobiliyatlarini yaxshilaydi. Miya ishlashini yaxshilaydi. Всё хорошо у тебя? Да, спасибо. Пожалуйста, папа. Калам губка. Ты делаешь, да? Да. Ават, я. Сам? Mayda motorikasi rivojlangan hisobiga kognitiv qobiliyatlari yaxshilanadi. Yevropa davlatlarida xirurg yoki advokatlar yoki bir og'ir deylik stress holatida ishlaydigan ishchilar ham bir haftada bir marta hozirgi kunda dorilarsiz aynan shu kulolchilik bilan borib shug'ullanishadi. O'zim xursand bo'lib ketayotgan tarafim, bular bitta oila, jamoa bo'lib olishdi. Birinchi boshlaganimizda o'zim o'g'lim masalan kelib bir burchakda telefon o'ynab o'tirishi mumkin edi. Tur, ishingni qil, tur, o'tir, ishingni qil deb qayta aytardim. Ustalarimizga ham olib kelganimda aytardimda, ayamasdan tepib ishlatinglar derdim. O'tgan haftada Amerikadan bir 30 tacha katta bir avtobusda mehmonlar kelishdi. Shu joyimizni ham ko'rishdi, ham mahsulotlarimizni sotib olish uchun. Bironta bolamiz turib chalg'imadi, o'zini ishini qilib o'tirishdi. Men o'zim hayron qoldim. Shunchalik bular o'zini ishiga juda ham mas'uliyatli yondashayotganiga. Tushlik paytida birgalashib chiqib ovqatlanishadi, yana kirib ishligisini davom ettirishadi. Va shu narsaga biz erishdikki, hamma bolalar qo'shilishib birgalikda ish joylarini yig'ishtirib, tayyorlab, keyingi kunga tayyorlab ketishi ko'nikmalarini shakllantirdik. Aynan aqliy nogironligi bo'lgan bolalarimizni ota-onalari bolani katta qilayotganda ular uchun kiyintirib qo'yishadi, yedirib qo'yishadi. Nima deydi, rus tilida aytganda giperopeka kuchli bo'lgani uchun bola o'ziga o'zi xizmat qilish, nafaqat o'ziga, birovga yordam berish ko'nikmalari juda sust rivojlanadi. Mana hozirgi kunda bolalarni rivojlanishi, bolani bu yerda nima deydi, birgalikda oila bo'lib ishlashi meni juda ham xursand qilyapti va moliyaviy ko'mak tugasa yopishga to'g'ri keladimi degan bir o'ylar ham bo'lib turadi, lekin bu narsani ko'rganingizdan keyin yana ham ko'p harakat qilyapman grantlar yozishga, mana masalan sotuvlarimizni yaxshilashga. У вас тут внук? Да, у меня внук Абдулаев Илья. Сколько ему лет? Ему 23 года. Но у него вот обнаружился не болезнь, это человек особенный, который вот сейчас называют особенным человеком, с нарушением аутического спектра. У него мама художник. Он не мог как-то вот преодолеть то, что глина, он считал, что это грязь. Просто он говорит, я испачкаю руки. Но когда он пришел сюда, он полюбил эту глину, он как-то ее стал ощущать. Он первое время ходил и каждую минуту мыл руки. А потом он уже, когда только уходил, он говорит, ой, я забыл помыть руки. И все, только когда уходил. Ему нравится здесь? Ему очень нравится, да. Я иногда ленюсь как-то, вот надо же провожать его, встречать. Я говорю, может, сегодня не пойдешь? Нет, говорит, я пойду. Он сам одевается. Он научился сам ездить даже сюда. Какие-то перемены заметили? Да, я заметила перемены.
Мы даже вот сегодня разговаривали с психологом, что у него произошли большие изменения. Он начал интересоваться смыслом слов. Он стал более разговорчивый, более общительный, потому что у человека должен быть смысл жизни. Он вначале даже говорил, зачем я живу, зачем я родился. У него даже были вот такие вот... Он видел, что он не может, как другие, вот, общаться. Сейчас эти выражения с его лексикона ушли. Вот, так что он уже знает свое дело. Он сейчас перешел уже на большие картины, рисует. Он и мечети изображает, и современные здания. Nima o'zgarish sezdingiz shu o'g'lingiz bu yerda kelgandan keyin? Uyda zerikib qolyotgandi. Bu yoqqa kelgandan keyin настроенияsi ham yaxshi bo'ldi, xursand bo'lib kelyapti. O'rganishni boshladi, qiziqyapti. Сын у вас здесь? Да, здесь сын у меня занимается в творческой мастерской. Какие вы перемены почувствовали после того, как он сюда ходить стал? Он стал более ответственный, дисциплинированный. Вот глядя на других ребят, которые здесь занимаются, он как бы берет равнение, на них также старается заниматься и дома тоже самостоятельное решение принимает. Вот, ответственно подходит к этому делу. Он считает, что это работа. Meni ko'ryapsizmi? Men sizga savol beraman. Qanday kelib qoldingiz bu markazga? To'g'risini aytsam, e'lon bo'yicha OLXdan topganman. Men institutni kulolchilik yo'nalishi bo'yicha bitirganman. Keyin dizayn kollejda ham kulolchilik bo'yicha ishlaganman, lekin dekretdan keyin qaytib ishga chiqaman desam, u yoqda o'sha joy yo'q edi ishlashga. Keyin o'tirdimda rasm yo'nalishi bo'yicha ustoz o'qitma shunaqa krujoklarda o'qituvchilik qilishga joy qidirdim. Keyin bir kuni shu qidirib o'tirsam, kulolchilik chiqib qoldi. O'zi kulolchilik qidirmayotgandim, chunki ko'pchilik anaqa yo'nalishda kulolchilik yo'q. Yoki bo'lmasa kulolchilik bo'lsa ham ingliz tili, rus tili talab qilinadi. Keyin telefon qilsam, keling deyishdi. Yugurib keldim. Boshqa odam olib qo'yishmasin deb. Kelganimda menga tushuntirishdi ishni. Shunaqa inklyuziv bolalar bilan ishlash. Bu shu kungacha o'quvchilar bilan ishlaganman. Kichkina, kattaroq, kollej yoshidagi o'quvchilar bilan ham ishlaganman, lekin bunaqa yo'nalishda bunaqa bolalar bilan hech qachon ishlamaganman. U paytda bola ham bunaqa ko'p emas edi. Bu yerda kulolchilik xuddi art terapiya yo'nalishida ishlatilardi. Birinchi o'quvchim mana Iliya. Shu Iliya bilan ishlashni boshladim. Yoz bo'yi faqat Iliya bilan ishladik. Undan oldin ham shu inklyuziv, mana shunaqa autizm, Down sindromidagi bolalarni qiziqardim-da. Masalan, statsiyalar chiqib qolsa, internetda o'qib chiqardim. Masalan, qanaqa kelib chiqadi, ularga qanaqa dars o'tish kerak, e'tibor berish kerak, qiziq anaqa. Ular olamni qanaqa ko'radi, qanaqa tushunishadi. 3 oy yoz shular bilan ishladim. Bunaqa kollektivda ko'p bolalar bilan ishlamadik. Keyin sentyabrda 20 ta o'quvchi oldik. Boshida anaqa yangi o'quvchilar keldi. Biz ularga o'rganmaganmiz, ular bizga o'rganmagan. To'g'risini aytsam, qiyin bo'ldi boshida. Ularni o'rganib olguncha, ularga tushguncha, masalan, hamma o'quvchiga o'ziga podxod kerak-da. Bunga qanaqa gapirsa, bir xil bolaga qattiqroq gapirib o'rgatish kerak va bir xillarga yaxshi gapirish kerak. Bir xillarga yaxshi gapirsangiz, vobshe aytganingizni qilmaydi, urishish kerak joyi kelganda. Hozir o'quvchilarimizni kimga qanaqa gapirish kerakligi, kimga qanaqa ish berish kerakligini ham bilamiz. O'zingizga yoqadi? O'zimga yoqadi. Ishim o'zimga yoqadi. Mana shu bizning yo'nalishimiz. O'quvchilar bilan ishlash ham, o'quvchilar ham agar qiziqib kelsa, bemalol ishlaymiz ular bilan. Agar qiziqmayman desa, boshidan birinchi kundan ma'lum bo'ladi. Bu bolalar haqida nimalar deya olasiz? Nimalarni payqadingiz? Nimalarni kashf qildingiz? Ko'pincha bilan ko'ziga qarayman-da. Ko'rinishi katta anaqada, lekin bunda ko'ziga qarasangiz, yuziga qarasangiz yosh bola. Ko'zida hamma narsa mana odam katta bo'lgandan keyin xarakteri anaqasi hammasi ko'zidan chiqadi. Masalan, bular ichida yomonlik yo'q, g'araz yo'q, bir-birini anaqa urishmaydi, bir-biri bilan talashmaydi. Shundoq qarasa yosh bola anaqa o'zini aytadi-yu, o'zini fitratini saqlab qolgan odamlar-da, katta ko'rinishda bo'lsa ham shu o'zini ichki tozaligini saqlab qolgan. Bularning ichida kiri yo'q.
urishaman, anaqa qilamiz, masalan, bir-biri bilan urishishadi, lekin o'shani o'zi xohlab chin dildan qilmaydi. Ana kichkina bolalar, nyukluji bo'ladi-yu, o'shanaqa anaqada. Добрый день, меня зовут Амира, я менеджер проекта Табасум, и сегодня мы находимся с вами в комнате для мастер-классов по керамике. Хотим показать вам, что изделия, которые изготавливают ребята с особенностями развития, они являются полноценными изделиями, которыми можно пользоваться у себя на кухне. У нас уже есть опыт работы с корпоративными компаниями, мы выполнили корпоративные заказы, и для того, чтобы мастерская могла полноценно функционировать, и мы могли оплачивать такие расходы, как аренда, коммунальные услуги, такие расходы, как зарплата педагогов. Мы нашу продукцию продаем. У нас получаются очень красивые изделия, вазы, кружки, тарелки, вот такие вот замечательные блюда к предстоящему празднику Хаид мы приготовили. Мы выполняем корпоративные заказы в любом объеме, и мы призываем бизнес поддержать инклюзивную мастерскую, заказывать изделия, выполненные работами особенных мастеров. И продукцию, которую вы сегодня здесь видите, она очень разнообразна. Это, конечно же, то, что есть сейчас в наличии, но мы можем выполнить совершенно любой корпоративный заказ. И в прошлом году, набив руку на таких корпоративных заказах, мы на этом укрепились. И поэтому, конечно же, мы призываем бизнес выбирать именно социальные проекты и давать возможность этим социальным проектам существовать тем, что бизнес будет заказывать у этих социальных проектов. Например, эту кружку можно заказать на безымянном заводе где-то в Китае, да, или же, например, в Табасуме, сделать подарок на ближайшие праздники и при этом поддержать такую важную миссию такого очень важного проекта. Очень ответственно ребята себя проявляют во время выполнения корпоративных заказов. Они прям чувствуют, что они вот в этом вот процессе участвуют, что они приходят именно как на работу. В них это вызывает больше вот этих чувств ответственности, гордости за результат. И вот в прошлом году в наших социальных сетях мы это отобразили, что корпоративные заказы, когда мы их выполнили, мы даже с ребятами отметили как полноценный коллектив. Поэтому для них это очень важно. Это важно для каждого члена нашей команды. И для тех, с кем мы работали, компаниями, да, с кем мы работали в прошлом году, я видела вот этот отклик в сердцах, что бизнес не просто потратил деньги, а именно сделал что-то доброе, и это было совершенно по-другому и со всех сторон. И поэтому, конечно же, мы призываем поддерживать социальные проекты, особенно такой проект, как наш Табасум, где вы можете на ближайшие праздники заказать любое изделие из керамики.